یک سوام است. من بچکم این مشهور ماست. Yangi it itni oyoqlar zo'r. Nima deyapti do'stlar? Assalomu alaykum do'stlar. Biz hozir uyimizda yurib chiqamiz. It loyihasining 3-sini. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz bugun erta tongda yo'lga chiqdik va videoni oxirigacha kuzatib borasiz. Mana mashinalarda rasmimiz, hamma jihozlarimiz bor va bu videoni tog'da olamiz va qaysi tog'ga borishimizni video oxirida bemalol ko'rib borishingiz mumkin. Mana bizda safar yurganmiz hali. Yo'lda birga ketamiz va o'rtan cho'kamni ham olib yo'lga hozir tushamiz. Hozir Toshkentda biz hozir Gulistondan ba'zi narsalar kerak edi, shunga kelib video olishga harakat qildim. Do'stlar, mana biz katta trassaga chiqib oldik. Endi biz Toshkentga yo'l olamiz, sekin. Va sizlarga mana katta trassani yo'lini ko'rsatib videoni kuzatib turamiz do'stlar. Qayerga borishimiz sir, video oxirida ko'rasiz va o'z fikringizni yozib qoldirishdan chiqarmang. Hozirda tongi 5:38 bo'ldi. Obuna bo'lmaganlar obuna qo'yamiz, like bosmaganlar like bosib qo'yamiz va videoni oxirigacha kuzatib boramiz. Narsalarimiz tayyor bo'lgani sababli biz hozir yo'lga chiqamiz. Endi sizlarga qo'ldan kelgancha sayohatimizda yordam beramiz, kuzatib, qo'llab-quvvatlaymiz do'stlar. Mana do'stlar, hozir biz benzin quyamiz, yo'q, hozirroq qopdi. Hozir benzin topib qo'yamiz, kuzatib boramiz. Sizlarga Gulistonimizni otlari mening Gulistonim degan.
kurashib qo'yamiz. Do'stlar, bu manzarani qaranglar, havoni qaranglar. Dilni yayratadi, yo dilni. Do'stlar, kiyuramiz mana. Endi sizlarga tabiatning chiroyli joylarini sizlarga ko'rsataman. Videoga like, comment yozamiz. Dilni yayratadigan ovqatlanishga tushamiz. Ertalab biz avtrik somsa yeyishga nariyada somsa qilma o'shatga borib somsalar tayyor bo'lmadi. Endi chiqadi. Dana deymiz. 15 minutda. Bitta chiqardi. Kutamiz. Do'stlar, hozir biz somsani pishini standartdan chiqishini kutamiz. Hozir birozdan keyin chiqadi va chiqqandan keyin biz yeb olib, asta-sekin yo'limizni davom etamiz. Kuzatib boring. Mana do'stlar, somsamizdan pishib chiqibdi. Hozir sekin boramiz. O'shanda 100 ming talingni ber. Nechta reisda? Katta kichkina qarapman, katta bo'lsa ikkita. Mana do'stlar, hozir o'chirdi.
6 ta go'sht berib yuboring. Mana do'stlar, somsa ham tayyor pishdi, issiqqina qaynatdim. Ertalabki yengilroq ikkitadan oldik. Biz yo'lga chiqamiz. Do'stlar, biz hozir soyga tushamiz. Biz hozir Do'stlar, biz hozir javob qidirib soyga tushib soyrasmizga o'xshaymiz. Endi boyagi sizlarga ko'rsatib o'tgan joyga yana qaytib boramiz yoki yana bir izlab yaxshi variant chiqmasa. Tomosha qilamiz do'stlar, kuzatib boramiz. Zo'rlar shubdi.
Mana dostlar, biz hozir soyda oldiga yetib keldik. Chizishga sizlarga yoqadigan kadrni topib chizamiz va hozir kuzatib boring, biz bilan birga bo'lib olaylik. Va sizga kerakli rasmlarni. Mana do'stlar, soyda ko'rdik, yoqadigan joylarni topib rasm chizamiz. Ko'rsatamiz, biz bilan birga bo'ling va bu soyni qanday chizishimizni video oxirigacha tomosha qilsangiz, video oxirida sizga zo'r surprizlar va kadrlar janrlarini birga tomosha qilamiz. Yana kuzatib boring do'stlar. Hozir biz bagajdan narsamizni olamiz do'stlar. Do'stlar, narsalarimizni sekin-sekin tushirib olamiz. Do'stlar, tushirib qo'yish kerak emas. Kraskalarni yangi etiketni yangi sababli bo'lgani uchun etiketni kraska bo'lmasligi uchun karobkaga solganmiz. Kraska qilmasdan keyinchalik ichiga solamiz do'stlar. Mana do'stlar, yangi etikni oyoqlar zo'r modeldi do'stlar. Rasmda tushunadi, bu bunaqa etiklar O'zbekistonda deyarli kam. Yaxshi sifatlarda saqlanadi. Biz bu etiketni etiket loyihasini chizib ko'rsatamiz. Biz qanday ochilishini hammasini ko'rsatib beraman. Bizga kirishi kerak bo'lganmikan? Mana suvni olamiz. Do'stlar, do'stlar, o'tirib mendan mumkin plus video davomida chizib boramiz. Hozir kerak bo'lsa do'stlar, bugun biz ikkita panoramik hovlisida chizishga harakat qilamiz. Bo'lguncha sekin tushamiz, sekin astalik bilan tushamiz. Ehtiyot bo'lamiz orqamizga qarab.
akurat yuramiz. Bu yerdan qatdan chiqarganmiz biz pastga. Sutdan so'ng biz sekin astalik bilan do'stlar. Mana sekin endi suvdan o'tamiz. Toshlar ustiga bosib sekin krossovkadamiz oyog'imiz to'yib ketmasligi uchun akkuratni o'tib olamiz. Mana o'tib oldik. Tapchik olish esdan chiqdi do'stlar. Shoshilganda nimalar bo'lmaydi. Mana kiyib oldik. Chiroyliroq joyda topib biz hozir YouTube'da ochamiz do'stlar. Yaqinroq kelamiz kamerani. Hozir joy topamiz do'stlar. Yastigini tomonga borib ko'raylikchi soyga tushishini hoz borib chiroyliroq joy tanlaylik chiqqani lasgini bu tomonga tushsa bo'ladi ammo lekin bu tomon qanday ko'rinarkan orqa tomonimiz yaxshi toshlar bilan kirib ketadigan kartinkani yaratishga harakat qilamiz. Bu tomonni tanladik endi xullas bilan yaxshi chiqadi degan umiddamiz. To'g'risi joy tanlash ham qiyin. O'zi bo'lmaydi. Yoki toshlar tushamiz ekan. Mana do'stlar, etutibimiz palitramiz olib kelganmiz. Daje mana qog'ozlarigacha turibdi, esir yopishtirilgani. Bizda ham akkuratni daje ishlatilmagan, turgan etutibni sotib olgan yaqinda. Hozir kraskalar olib kelamiz. Mana birinchi o'rinda farchik taqib olamiz ustimizga tegmaslik uchun. Chunki undan keyin uyga ketish ham bor do'stlar. Biz sekin boshlaymiz do'stlar. Kuzatib boramiz. Kislarda do'stlar sizlarga qancha kist kerak kechasi bilan yuvib chiqqan kislarim mana hozir olib keldik do'stlar chunki qotib yuvilmagan kislarimni ham yuvib etik loyihasiga olib chiqdik uchinchi sonini soniga kartinkani olib kelamiz qaysi bir nosa ekan bu bo'larmikan bunisi yaxshiroq bu razmer bo'lar edi mana do'stlar padramikni tanladik hamma bizga qarayapti do'stlar
Qadramitdi Tepasiga Dostlar ilgak içine il olamaz dostlar Kraskalarda indi sekin kısısı başlıyoruz dostlar Palitramızga Hazır Kukti kısmamız Bakalımızda indi hazır Cigereyim ben ki bana hazır Cigereyim sekin kısı olamaz dostlar Angliski krasnini ham qismamiz. Mana do'stlar, yashil kraskani juda ham ko'p ishlatgan ekanman. Ozroq qolgan ekan, endi oxirigacha qissamiz, tubigacha. Buni rasm chizgani juda ham zo'r tushunadi, do'stlar. Ko'p ishlatilgan sababli do'stlar kam qolgan. To'g'risi konstorga o'tishga vaqt bo'lmas. Srochni olish rejaga kelib, hozir bor kraskamiz bilan etik loyihasiga kelganmiz 3-chi soniga. Agarda zo'r chiqsa, bundan keyin ham agarda zo'r chiqishni xohlasangiz, like, comment bosamiz do'stlar. Biz hozir asta-sekin boshlaymiz. Sekin sekin hammasini birma ketam qisib toshlarga ko'proq ishlatamiz bu rangni kraskamizni ozroq qo'yganimiz bormikan yana kraskalarda qarab ko'ramiz juda ham ko'p mayda chuydalik yangilari ham bor qidirib to'g'risi topolmayman tanglarda qolib ketgan korobkani ichidagi kraskalarni ajratish o'zi ham qiyin kitobdan mana kraskani biroz oqni qisamiz ko'proq o'qni ham kam ko'rayotganingizdek asosiy ranglar ko'p ishlatiladi o'shaning uchun zapasda bo'lmagani sababli bizaga yashil ham kerak bo'ladi yashil qilib olamiz sekin to'lamiz do'stlar endi sekin boshlaymiz keyin bayer tiyozlab ketaman yoshartamiz nima deysan bo'pti hozir kraska olasan hozir va do'stlar mana trankni quyamiz asta-sekin bilan
ertalabki zafirlikka olib kelib, Zafar Sonsan olib kel. Mana bo'lsa. Yani mağaza son şeyimizin zaferli. Soğuk kanatı. Son sefer mi? Evet, evet. Yoktu. Bana dostlar hazır. Tamam. Rasım sürekli. Mangi yakızı kıl. Manam çıkayı çıkayı bir ettirekten beri yığılır. Mana mana sug'urib qo'yganman. Mana do'sti. Mana xuddi ana o'rtada bir biz ilonni ham uchratdik. Bu sürüşün karşısını hazır oluyorlarımız.
Qadrli kuzatuvchilarim,
Bu rasmga qiziqayotgan bo'lsangiz, bu ishimni o'z yakuniga yetkazib boraman va bundan keyingi ishlarimga zo'r chiqishi uchun va bundanda zo'r video olishim uchun kommentariyada sizlar kutib qolaman javoblaringizni. Video qiziqsangizni qo'shish uchun, yuksalish uchun rasmni ko'rib o'z baholaringizni berishingiz mumkin. Albatta kommentariyada kutib qolaman do'stlar. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Biz ishimizni tugatdik, endi nasib qilsa opa tanishga boramiz do'stlar. Bizdan yiroqlashmang do'stlar. Mana do'stlar, bo'shkaning mashinasida bo'lsa. Keling. Mana do'stlar, bo'shkaning mashinasida. Bundan keyin shaxsiy qilamiz. Işte bak geliyor. Mana buçkanın en aşağı dastası. Mana qadirli obunachilar, biz sekin yo'lga chiqamiz buçkadan. Qornimiz to'q qoldi, xudoga shukr do'stlar. Yangi videoni bitta bo'lib. 10 ming. Xullas qolgan do'stlar, biz endi uyga yo'l olamiz. Videoni tez orada montaj qilib, zo'r qilib sizlarga taqdim etamiz. Videolarimga befarq bo'lmagan holatda do'stlar like, kommentni ayamaymiz. Biz hozir uyga shabon marsh. Sizlarga zo'r video tayyorladim degan umiddaman va videoga befarq bo'lmagan holatda
like, comment yozamiz va obuna bo'lmaganlar hozirroq obuna bo'lib qo'yamizlar. Keyingi videolarim sizlar uchun bundan da zo'r videolar olishdi va kommentariyaga yozib qoldiramiz.